Aka. Kim kerak? Assalomu alaykum. Bobom chaqirtiruvmi deylar? Adamlar. Onasi ishdan chiqib boramiz. Hadi, chanqamadingizmi? Ichir o'zing. Obetinglar. O'g'lim, mani qornim to'q. San ye ola qol. Ishinglarni tugatdinglarmi? Adam ertaga ikkinchi uyimizdan pulni berib olarkanlar. Tez tez chashka qillaringni. Assalomu alaykum. Kecha uysiga ishlarni bitiruvdik. Bu yoqda ham ish bormi? Qo'lingdan ustachilik keladimi o'zi? Yo'q. Lekin ham aytgan ishlaringizni qilaman. Ha, yo'q, unda uzr. Ha, to'xta, mayli. Uy bitguncha qarashib yura qol. Faqat kuniga 100 ming so'mdan beraman. Sal qo'sha olmaysizmi? Qo'lingdan o'zi hech qanaqa ish kelmaydi. Keta qol undan ko'ra. Bo'ldi, roziman. Obed ham o'zingdan. Roziman. O'g'lim, ishlamasang yashash qiyin. Ishlasang yashashga vaqt yo'q. Vaqt topamiz, ada. Savdolashishni bilmas ekansiz. Ozgina tortishganingizda uy narxini kelishtirib berardim. Aslida siz